Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Elhamdülillahillezî ferada aleyna siyâme şehri Ramazan. Vessalâtu vesselâmu alâ hayri halkihi Muhammed, ellezî senne aleyna kıyâme şehri Ramazan. Ramazan ayını rozaların tutma ahliliğini farz kılgen Allah Teala'ya bir adet hamdü senalarımız bolsun. Ramazan ayını keçelerini bedar ötkazır mahlilikini sünnet kılgen Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemge ise biz sahab salavatı durdularımız bolsun. Esselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. An Ebi Hureyre'te radiyallahu anhu kal Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ثلاثة لا ينظر الله إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم رجل كان له فضل ماء بالطريق فمنعه من ابن السبيل ورجل بايع إماما لا يبايعه إلا لدنيا فإن أعطاه منها رضي وإن لم يعطه منها سخط ورجل أقام صنعته بعد العصر فقال والله الذي لا إله غيره لقد أعطيت بها كذا وكذا فصدقه رجل ثم قرأ هذه الآية أستعيذ بالله إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا رواه البخاري. Ebu Hureyre radiyallahu anhu rivayet kılıp eterdiler ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şunda dediler. Üç taife insanlar var ki, Allah Teala kıyamet günü de onlara nezer salmaz. Ve onlarını haklemez hem. Ve onlara elemlik, azab, ukubat vardır. Birincisi, bir kişi ki, o yolunu boyda bulup, uning o'zidan ortgan suvi bo'lib o'tgan musofirlarga yo'lovchilarga bermaydi. Ikkinchisi imomga, ya'ni rahbarga bay'at qiladi, lekin uning bay'ati faqatgina dunyoning maqsadi bo'ladi xolos. Agar unga dunyodan berilsa, u rahbardan, imomdan rozi bo'ladi. Agar unga dunyodan biror bir narsa berilmasa, rahbardan norozi bo'ladi, g'azablanadi. Üçüncüsü, bir insan asır namazıdan ki savda malını bazarga takdim etedi ve satıyatken peyti de Allah ki kasami ki ondan özge hiç kendi ilah yok bölgen Allah ki kasami ki menge bu mal falan falan dirhemge ya ki falan falan kıymetge düşken dedi ve onu haridar hem tasdik etedi de satıp aladı. Sonra üç bu ayeti kerimeni okudular. Şundeyler var ki o Allah Teala'ya bergen ahdlarını, yani Allah'ın ahdlarını ve özlerinin kasemlerini arzimas mal-ı dünyaya satadılar, dedi Allah Teala. Bu hadis-i şerifini umumi manası bilen tanışıp çıkadırken bulsak, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kıyamet günü de üç hıl taife insanlarına alemlik, şiddetlik, azab-ı ukubat buluşluğunu haberini agahlantırıyordular. Ularının kıladırgan işleri öte kattık günah bölgenliği, masiyet bölgenliği sebeple biz ümmetlerini ana şu işki yakınlaşıp kalmahihten hazar kıldıradılar. Ve ularının Rabbisi kıyamet günde hesap kitap bölüyordukken peyti de mağfiret kılmaydı, ularının günahlarını pakizlemeydi ve ularının zulm üstemlerini keçirmeydi. Ularının birincisi, özünün hacetinden artıkça suvu bulup, quduqda, havuzida, idishida, arig'ida bo'lishligi mumkin. Yo'ldan o'tayotgan musofirlarga bermaydi. Ya'ni o'zining hovlisini oldida o'tgan arig'i bo'lishi mumkin, qudug'i, havuzi, suv idishlari bo'lishligi mumkin. O'tayotgan musofirlar suvga muhtoj bo'lib so'rasalar, o'zidan ortiqcha bo'lsa-da hech kimga bermaydi, baxillik qiladi, xasislik qiladi. Hattoki suvni qizg'anadi. To'g'ri arab o'lkalarida suv eng noyob ne'matdir. Bizlarda serob bo'lganligi uchun ko'pchilik buni qadrga yetmaydi. Ammo suv tanqis joylarda,
suvdan ko'ra yaxshiroq, suvdan ko'ra suyukliroq ne'matning o'zi yo'q. Zotan suvni obi hayot deyilgan. Obi hayot ekanligi suv tanqis joylarda yanada namoyon bo'ladi. Ana shunday joylarda suvni qizg'anadiganlar, suvni baxillik qilib birovga bermaydiganlar, o'zidan ortiqcha bo'lsa-da muhtoj odamlarga suv bermaydiganlarga qattiq azob-uqubatlar bo'lar ekan. Alloh taolo bu inson ortiqcha suvni qizg'anganligi tufayli Alloh ham uning o'zini fazlidan, ihsonidan va boshqa ne'matlaridan, mag'firatlaridan qiyomat kuni buni mahrum qilar ekan. Suvga muhtoj bo'lgan odamning kuni buni boshiga qiyomat kunida tushadi. Undan da shiddatliroq bir holat. Ikkinchisi esa bir kishiki imomga bay'at qiladi. Bu yerda imom degani rahbar. Ya'ni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam imom bo'lganlar Abu Bakr, Umar, Usmon va hokazolarni imom deyiladi. Mana shunday rahbarlarga bay'at qilingan. Bay'at qilinganda har bir bay'at qilguvchi inson rahbarga ma'domiki Alloh taoloning shariat ahkomlariga muvofiq buyruqlari bo'lsa, hammasiga so'zsiz itoat etishligi to'g'risida bay'at qiladi. Ya'ni ahdnoma bo'ladi. O'rtada go'yoki shartnoma tuziladi. O'zini rahbarini saylagandan so'ngra shu rahbarga itoat etmoqlikka qasamiyat qabul qiladi bundoq qilib aytganda. Endi bir inson borki, o'z rahbariga bay'at qiladi, lekin uning maqsadi dunyoviy g'arazlar. Uxroviy maqsadlar emas. Dunyoga erishishlik uchun, rahbarga yaxshi ko'rinmoqlik uchun turli xil mansablar, martabalar, mol dunyo, boylik, obro'-e'tibor va hokazo narsalarga erishmoqlik uchun bay'at qilgan bo'ladi. Endi uni bay'ati mana shu narsalar bo'lganligi tufayli rahbar unga shu narsalardan berib tursa rozi. Rahbardan yaxshisi yo'q. Og'zidan bol tomib maqtaydi. She'rlar yozadi, qasidalar yozadi rahbar to'g'risida. Ammo rahbar nimadir bo'lib, undan mol dunyoni to'sib qo'ysa, uni mansabidan ayirsa, uni bor obro'-e'tiborini to'kadigan bo'lsa, yoki boshqa biror bir chora-tadbir ko'riladigan bo'lsa, yoki hech qanday chora-tadbir ko'rmadi-yu, sal nazaridan chetroqda bo'lib qolsa, visir-visir gaplarni tarqatib rahbarni qoralashni boshlaydi. Rahbarni yomonlashni boshlaydi. Uni g'ibat qiladi, unga tuhmat toshlarini otadi va xalqning o'rtasida rahbarga nisbatan fitna fasod g'oyalarini, fikrlarini tarqatadi. Natijada albatta o'ziga o'xshagan bir qancha zohiran jabr deydilarni yig'ib, rahbarga qarshi g'aloyon qilishlik, bog'ilik qilishlik, bosh ko'tarishlikdan ham qaytmaydi. Mana shunday insonga Alloh taolo qiyomat kunida qaramas ekan, nazar solmas ekan, poklamas ham ekan. Uchinchisi esa asrdan keyin savdo molini sotishlikka kirishadi. Va xaridorni aldashlik uchun savdo molini sifatlarini noto'g'ri aytib, narxini ham noto'g'ri aytib, Allohning nomi bilan qasam ichadi. Xaridorni ishontirishlik, uni ko'nglini taskin toptirishlik, uni olayotgan molini mamnuniyat bilan sotib olishligiga shart-sharoit yaratishlik maqsadida Allohning nomi bilan qasam ichib, moli dunyosini sotadi. Va lekin bu yolg'on bo'ladi. Uning moli dunyosida aytilgan sifatlar ham, aytilgan xususiyat va xislatlar ham mutlaqo bo'lmaydi. Mana bu inson Allohga bergan ahdu paymoni va o'zining qasami va hokazolarini arzimas moli dunyoga, o'sha sotayotgan moli dunyosini kelayotgan 3-4 so'm pulga almashayotgan bo'ladi. E'tibor beringa, Allohning ahdini shunga sotsa, Allohning ahdini, o'zining qasamiyodini shunga sotadirgan bo'lsa, arzimas ustidagi manfaat uchun. Albatta bunda insonlar qiyomat kunida eng alamli azob uqubatlarga duchor bo'ladilar. Alloh taolo bunda insonlar to'g'risida a'udhu billahi minash shaytonir rojim. Innal ladina yashtaruna bi ahdillahi va aymanihim thamanan qalilan ulaika la khalaqa lahum fil akhirah va la yukallimuhumullohu va la yanzuru ilayhim yawmal qiyamah va la yuzakkihim va lahum azabun alim. Albatta shunday insonlar borki, ular Allohning ahdini va o'zlarining qasamlarini arzimas mol-u dunyoga sotadilar. Ana shular uchun oxiratda hech qanday nasiba yo'qdir va ularga Alloh taolo gapirmas, ularga nazar solmas va ularni qiyomat kunida poklamas. Ular uchun esa alamlik azob uqubat bordir deydi. Mana shu o'rinda azizlar, ular uchun oxiratda hech qanday nasiba yo'qdir deyilyapti, chunki ular bu dunyodan nasibasini shoshiltirgan.
mana shu dunyodagi nasibaga rozi bo'lganligi tufayli hamma narsani sotgan, iymon e'tiqodi bo'lsin, Allohga bergan ahdu paymoni bo'lsin, o'zing o'zini Allohning nomini aytib qasam ichishligini bo'lsin va hokazolarni arzimas mol dunyoga sotganligi tufayli oxiratda ular uchun hech qanday nasiba bo'lmaydi. Vala yukallimuhumullohu, Alloh taolo ularga gapirmas. Vala yanzuru ilayhim, Alloh taolo ularga nazar solmas. Qiyomat kunida vala yuzakkihim, va ularni poklamas ham. Endi ana shunday insonlar esa albatta alamlik azob uqubatga duchor bo'ladilar. Robbimiz bizga gapirmasa, biz uchun bundan kattaroq azob uqubatni o'zi yo'q. Chunki hammamiz Robbimizning jamolini ko'ramiz, Robbimizning so'zlarini eshitamiz degan ma'noda ibodatlarni qilyapmiz, mashaqqatlarga sabr qilyapmiz, mustahkam iroda bilan har xil sinovlardan, imtihonlardan o'tib boryapmiz. Agar Alloh taolo bizlarga qiyomat kuni gapirmasa, vala yanzuru yoki nazar solmasa, biling Robbil alaminning nazaridan qolib ketiladigan bo'lsa qanday bo'ladi? Bir insonni, bir ota-onani, bir ustozi nazaridan qolib ketishini o'zi juda katta narsa. Juda ham katta bir gunohi ma'siyat. Endi Robbil alaminning nazaridan qolib ketishini umuman tasavvur qila olmaymiz biz. Bo'lib ham bu dunyoda bo'lsa-ku, tavba bilan fursat bo'lsa, ulgurib qolishing mumkindir. Allohning nazariga yana loyiq bo'lib qolishga. Ammo tavba qilmasdan shundoqgacha o'tib ketinadigan bo'lsa, qiyomat kunida Allohning nazaridan umuman qolgan banda sifatida qaytarilsa, albatta badbaxt bo'ladi. Bundan o'zga chorasi yo'q. Vala yuzakkihim, va Alloh taolo ularni poklamaydi ham. Poklaganda barcha gunoh ma'siyatlaridan, ham ma'nan bo'lsin, ham ruhan bo'lsin, ham jismonan bo'lsin, barcha gunoh ma'siyat illatlar, dog'lar, ma'siyatdan kelgan gunohlardan paydo bo'lgan har xil kirliklar, ifloslar va hamma narsadan Alloh taolo bandasini poklamasa hech qachon jannatga kira olmaydi. Mana shu poklanishlik, ya'ni Alloh taolo bandasini poklashligi ne'matiga ushbu 3 toifa inson mutlaqo erisha olmas ekan. Shuning uchun ham Allohning o'zi asrasin bu joyda, xususan Ramazon oylarida mana hozirda ham qancha tijoratchilarimiz bor, boshqalar bor, ehtiyot bo'lishlari kerak. Arzimas mol dunyo uchun iymonini sotmasin. Ro'zador hozir hech kim biror bir narsani, meva chevani, boshqa narsani ta'mini tatib ko'ra olmasligi mumkin. Bu eng lazzatli, eng shirini, eng zo'ri shu deb yolg'onda ham narsani sotayotganlar qancha. Achchiq narsani, taqir narsani, umuman ta'mi yo'q narsani ro'zadorni aldab sotayotgan tijoratchilar ham bor-da. Ayniqsa oziq-ovqat mahsulotlarida juda ehtiyotkor bo'lish kerak. Nari borsa ustidan 5-10 ming so'm foyda ko'rar, lekin shu 5-10 ming so'm foyda ertaga mana bunday azob uqubatlarga olib keladi. Bo'lib ham ro'zador insonni aldashlik, uni ro'zador ekanligidan foydalanib turib aldamoqlik, bu juda katta yomon narsa bu. Iymonini sotish bilan barobar. Boshqa din vakillarida o'zlarining qandaydir diniy bayramlari bo'ladigan bo'lsa, ancha-muncha narx-navolarni arzonlashtirib beradi. Biz mo'min musulmonlarda bo'lsa-chi, mana Ramazon bir oy cho'zilsa, iftorlik ziyofatiga olsang ham olasan, olmasang ham olasan deb narx-navoni ko'tarib yuborayotganlar bor atilibdan. Hayit kunlarida bir necha barobarga ko'tarib yuborayotganlar bor. Shuni atilibdan qiladi. Shuni niyatlarini, maqsadlarini Alloh taol bilib turibdi-ku. Bir kun hayit kuni yoki bir oy hech bo'lmasa narxini oshirmasdan o'z narxida sotib turiladigan bo'lsa zarar ko'rib qolmaydi. Yoki bir kun hayit kunida ozgina himmat qilib, shu hayit ekan bugun hammamizni bayramimiz, hammani xonadoniga shu shirinlik kirsin, mana ozuqa kirsin, mana bu meva chevalar borsin, bolalar xursandchilik qilsin degan ma'noda ololmaydigan kambag'allar ham oladigan darajada qilib ozgina yumshoqroq qilib bersa narx-navosini, axir ikki dunyosi obod bo'ladi-ku. Olayotgan odam minnatdor bo'lib duo qilib ketadi-ku. Mayli boyga qimmatroq sotsa, holatiga qarab turib kambag'allar odam kelsa, sizga faloncha mayli, siz o'zingizning holatingizga yarasha deb ozgina muruvvat ko'rsatish kerak-da. Aksincha muruvvatni o'rniga bo'la teskarisini qiladiganlar bor. Ana shunday insonlarga qattiq azob uqubat bo'lar ekan. Bu yerda suv to'g'risida gap ketdi azizlar. Hadis shariflarda suvni ihson qilishga juda ham ko'p zikr qilingan. Xususan Ramazon oylarida suv bilan iftorlik qilishlik, hozirgi issiq kunlarda saharlikda ham hattoki bir qancha suv iste'mol qilishga muhtoj bo'lib turibmiz. Shuning uchun ulamolarimiz aytadilarki, eng ihsonni tarqatiladigan narsalardan biri suv bo'ladi. Ilojini boricha mana shunday Ramazon kunlarida xonadonlarga iloji bo'lsa mayli, kambag'al, beva, bechora bo'lgan xonadonlar bordir. O'shlarga bir 5-10 idishda suv tashlab ketsangiz qanday yaxshi bo'ladi. Mana ortiqcha suvni bermagan insonga Alloh taolo nazar solmayapti.
o'zini ehtiyojidan ziyoda bo'lgan suvni o'tayotgan musofir, yo'lovchi va hokazodan qizg'anganligi tufayli Alloh taolo nazar solmayapti shunga. Shu bandasiga gapirmayapti va shu bandasini kechirmayapti. Ana u bandaga muruvvat ko'rsatmaganligi tufayli Alloh ham bu bandasidan o'zining muruvvatini chetlashtiryapti. Bu hadislardan oladigan foydalarimiz anna sahibal ma'i aula bihi inda hajatihi idil hadithu yunazziru bil iqabi liman mana'a al fazda fadalla zalika ala annahu ahaq bil asli. Albatta suv egasi birinchi bo'lib o'sha suvga o'zi haqlidir. Hadis sharifda bu o'zidan ortiqcha suvni bermagan insonga azob uqubat bo'lishiga to'g'risi ogohlantiruv kelyapti. Ammo o'ziga zo'rg'a yetarlik bo'lsa o'zi haqli. Birovga bermasa haqqi bor. O'zini tahorati uchun, o'zini ichligi uchun zo'rg'a yetadigan darajada 3-3 bo'lib turadigan holatda bo'lsa, bermasa ham o'zi haqli. Ikkinchi, anna fi man'i al-ma'il fadli an al-mustahiq ithman iz law lam ya'tham al-mani'u lama istahaqqa hadha al-wa'ida. Agar ortiqcha suv bo'ladirgan bo'lsa, mustahiq odamga bermaslik bu gunoh ma'siyatdir. Chunki mana bu bermagan odam, suvni man etgan odam nima uchun bunday katta va'idiga, ya'ni qo'rqinchli bir dahshatli qaytariqqa tanbih berishlikka loyiq bo'lib qoldi? Chunki u gunohkor bo'ldi-da suv bermaganligi tufayli. Chunki al-hasu ala ixtiyori imami solih lid-din va dunyo. Inson o'zini dini va dunyosi uchun solih bir imomni tanlamoqlilikka qiziqtirishlik bor. 4-chi annahu anil yaminil fajirati allati yaqta'u biha malal muslim. Yolg'on qasam ichmoqlikdan qaytariq bor. Bir musulmonning molini o'zini moliga aylantirib yubormoqlik uchun, boshqalarning molini botil yo'l bilan yeyishlik uchun haqli qasam ichmoqlikda juda ham yomon gunoh bo'lar ekan. Haligi savdogarga o'xshab, Allohga qasam, undan o'zga hech qanday iloh yo'q bo'lgan Allohga qasamki, bu mol menga parondaga tushgan, pistonchaga tushdi, mana bundoq bo'ldi, o'zi qimmatga kelgan, o'zi undoq bo'lgan, o'zi bundoq bo'lgan deb yolg'ondan qasam ichmoqlik eng katta gunoh ma'siyatlardan biri ekan. Alloh taoloning nomini sotishlik bo'ladi bu. Imom Hokim tahlij qilgan hadis sharifda من اقتطع مال امرئ مسلم بيمينه حرم الله عليه الجنه وادخله النار. Kimiki bir musulmonning moli dunyosini tortib olishi uchun Allohning nomi bilan qasam ichib yolg'ondan biror-bir ish qiladigan bo'lsa, Alloh taolo bu bandasiga jannatni harom qiladi va do'zaxga kiritadi degan ekan. Mana bitta so'zni o'zi bilan banda qanchalik qattiq gunohkor bo'lib turibdi. 5-si annahu anil ayman kazibati ba'd al-bay'i sabaun kana al-bay'u ba'd al-asr aw qablahu. Hadis sharifda asrdan keyingi savdo haqida gap ketdi, shunda savol tug'ilishi mumkin. Nima uchun aynan asrdan keyingi savdo deb? Shuni aytib o'tadilarki, yolg'onda ham qasamdan juda ham qattiq qaytariq bor bu hadis sharifda. Xosatan bu bay asrdan keyin bo'lsin yoki umumiy olganda asrdan avval bo'lsin, farqi yo'q. Qachonki bo'lmasin savdogar o'zini molini o'tkazdirmoqlik uchun Allohning nomi bilan yolg'ondan qasam ichib sotar ekan, albatta bu katta gunohi ma'siyatdir. Endi nimaga hadis sharifda asrdan keyin zikr qilinildi? Ulamolarimiz uni o'zlaricha sharh qilib, holatlarni o'rganib, xulosa qilib aytadilarki, xosatan asrdan keyin deyilayotganligi, odatda asrgacha hamma mol dunyosini sotib bo'ladi. Asrdan keyin eng qoldiq mollar qoladi. Sotolmaganlar, ayblisi, nuqsonlisi, nimadir kamchiligi bor mollar asrdan keyin ham qolib ketadi. Yaxshi bozorgir, xaridorgir mollarni asrgacha sotib allaqachon hamma ketib yuboradi. Demak, odatda bozorning odati, bozorning urfi shuki, xosatan oziq-ovqat mahsulotlarida bo'lsin, boshqa narsalarda bo'lsin, kun bo'yi sotilgandan terilib, yomonlari, qoldiqlari o'tmaydiganlari asrdan keyin qolib ketadi. Shuning uchun asrdan keyin chiqsangiz, ha kechki bozormaylar, ola qoling arzonroq deydi. Aslida o'sha kechgacha turib eskirib ancha urinib qolgan bo'ladi. Endi o'sha molini, urinib qolgan molini o'tkazdirmoqlik uchun Allohning nomini qasam ichyapti-da bu. Sifati buzilib qolgan, muddati o'tib qolgan molini o'tkazdirish uchun qasam ichadi. Xaridorni ishontirish kerak, xaridorni ko'nglini xotirjam qilish kerak va hokazo. Mana shu sababdan qasam ichyapti. Shuning uchun ham u qattiq gunohkor bo'lib qolar ekan. Mana azizlar, demak asrdan keyingi mol dunyoni sotilishigini ham o'ziga yarasha sabablari bor ekan, buni ham o'rganib chiqdik. Mana bunda insonlarga Alloh taoloning g'azabi
Allah Teala'nın laneti ve kıyamet günde alemlik azab uqubat bo'lishligi muqarrar ekan agar tavba qilmasdan o'tib ketadigan bo'lsa. Ammo tavba qilib qolsa, ya'ni tavbatan nasuha qilib bu gunohni qayta takrorlamasa, tavba qilib bo'lgandan keyin unda Alloh taolo kechiradi. Ammo shu gunohlarning ustida shunda joriy bo'lgan, shunda bardavom bo'lib turgan holatda inson vafot etib ketadigan bo'lsa, bu juda ham og'ir holat ekan. Alloh subhanahu va taolo hammalarimizni o'zini nazaridan qolmoqdan o'zi asrasin. Qiyomat kunlarida hammalarimiz Allohim o'zini nazariga olsin. O'zi bizlarga gapiradigan, so'zlaydigan bo'lsin. O'zi Allohim o'zi bizlarni hisob-kitoblarimizni fazl barakoti bilan qiladigan bo'lsin. O'zini muruvvatiga loyiq ko'rsin. O'zini fazliga, barakotiga, mag'firatiga, rahmatiga munosib ko'rsin. Bilib bilmasdan qilgan xatoyi, kamchil, gunoh, ma'siyat, nuqsonlarimizni o'zi afv aylasin. Va sallallohu ta'ala ala xayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in bi rahmatika ya